أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. Bugün kelgen dersimiz bolsa Şeyhül İslam el-Hafiz Ahmed ibn Ali ibn Hajar el-Asqalani rahimahullah yazgan Nuhbetul Fikr fi Mustalahi Ehlil Athar namlık bu metnin İmam İbn Hajar el-Asqalani rahimahullah bu da metnindeki mukaddimesini sözlep bolgandan keyin rasmi mavzuga kelgen haber hakkında sözünü to'xtalib o'tamiz. Haber. Xo'sh, fa'aqul İmam İbn Hajar el-Asqalani rahimahullah deydi ki fa'aqulu men deyman ki ahvol yuqoridagidek bo'lgan ekan, men yuqorisida tushuntirib bergandek bo'lgan ekan, men deyman ki al-khabaru sizlarga avval matnni to'liq bir tarjima qilib o'tib, undan keyin bir sharhlab beraman. Avval matnni to'liq bir sharhlab, qalanligi kamil bir to'liq bir ma'lumot kelgandan keyin ayrim beraman, sharhlab beraman. İbn Hajar Asqalani rahimahullah deydi ki men deyman ki xabar degan imma an yakuna lahu turuqun bila adadin muayyan. Xabar yoki bu xabarning muayyan soni bo'lmagan, nurg'unlagan yo'llari, ya'ni sanatlari bo'ladi. Aw ma'a hasrin bima fawqa al-ithnayn, yoki ikkidan yuqori bo'lgan narsalar bilan cheklangan, ya'ni chekiva 2 3 4 5 degandek chekiva yo'llari, sanatlari bo'ladi. Aw bihima, yoki faqat ikkisi bilan, ya'ni ikki raviy bilan rivoyat qilgan, ikkidan yuqori emas, faqat ikki raviy bilan rivoyat qilingan sanatlari bo'ladi. Aw bi vahid, yoki faqat bir raviy rivoyat qilgan sanadi faqat bir raviy bo'lgan hadis bo'ladi. Mana shu nima ataladi? Xabar deb ataladi. Demak, bizga Ibn Hajar Asqalani rahimahullah xabar ya hech qanday soni chek yo'q. Sonidagi bu xabarniki sanadining sonidagi raviylarniki soni yo'q. Darajada ko'p bo'ladi. Yoki 2 dan yuqori, 3 4 deganda 2 dan yuqori bo'ladi. Yoki faqat 2 bo'ladi, buni raviylar soni 2 bo'ladi, yoki faqat 1 bo'ladi deb aytadi. Fal avvalu al mutawatir. Birinchisi mutawatirdir. Ya'ni sonining cheki bo'lmagani mutawatirdir. Ya'ni bu mutawatir deganimiz al mufidu lil ilmi al yaqini bi shurutihi. Yani mutawatirning shartlari bilan ilmi yaqinini ifodalaydigan mutawatir birinchisi. Yani uniki chek raviylarniki cheki bo'lmagani ilmi yaqinini ifodalaydigan shu mutawatirning shartlari bilan ilmi yaqinini ifodalaydigan mutawatirdir. Ve thani, ikincisi el meşhur deganimiz ve huvel mustafidu ala ra'yin, yani bir ra'yiga asoslanganda mustafid deb ataladi. İkincisi, yani qasi 2dan yuqori adam rivoyat qilgan, sanadi 2dan yuqori bo'lgan, 3 4 degandek, bu meşhur deb ataladi. Yani bir rivoyat mustafid deb ataladi. Ve thalithu, üçüncüsü el aziz. Üçüncüsü aziz deb ataladi. Yani üçüncüsü qasi, yani 2 adam rivoyat qilgan, faqat 2 adam rivoyat qilgan. Ve leyse şarttan lis-sahih. Bu üçüncüsü sahih bo'lishning sharti emas. Ve leyse şarttan lis-sahih. Ve sahih bo'lishun bu mutawatir, meşhur, aziz bo'lish shart emas. Xilafan liman za'amahu, bunda gumon qadamga xilaf holda. Ve rabi'u, dördüncüsü bo'lsa g'arib. Dördüncüsü g'arib. Yani qasi faqat bir adam rivoyat qilgan. Xo'sh, ve kulluha sival avvali ahadun. Endi mushu bizga 4 yo'lni bayon qildi musannif. Mushu yuqori bayon qilingan mutawatir, mashhur, aziz, g'aribdan iborat 4ning hammasi sival avval degan birinchisidan boshqasi hammasi ahaddir. Mushu 4ning hammasidan yuqorida zikr qilinganning hammasining birinchisidan boshqasi ahaddir. Ahad deb ataladi. Ahad deganimiz mushga diqqat qiling. Ahad deganning lug'at ma'nosi asli
bir adam rivoyat qilgan xabar. Ma akhbarahu vahid, shaxsun vahid. Lekin istilohdagi ma'nosi ahad degan mashhur, aziz, g'ariblarni tushunadi. Shuni aralashtirib qo'ymas kerak. Va fiha al-maqbul wal mardud. Endi bu ahadning ichida, ahadlarning ichida maqbul hadislar bor va mardud hadislar bor. Ya'ni qabul qilinadigan hadislar bor, rad qilinadigan hadislar bor. Nimish qadzi li tawaqquf al-istidlal biha ala al-bahth an ahwal ruwatiha dun al-awwal. Nimish qadigan shu ahad hadislarniki ravilarning ahvollaridan bahs qilishga yani mushu ahad hadis bilan delil tutush, mushu ahad hadis bilan delil tutush nimaga qarash qilib qolganlik uchun shu ahad hadislarning raviylarining ahvollarini tekshirishga qarashlik qilib qolganlik uchun ahad hadislar bilan delil tutush, shu hadislarni delil qilish, shu hadislarning raviylarining ahvolini bir tekshirishga qarashlik qilib qolganlik uchun buningda maqbul, mardud hadislar bor. Ba'zilarini tekshirgandan keyin raviylari sahih chiqsa maqbul, raviylari zaif chiqsa mardud degan. Dunal avval birinchisi emas, ya'ni mutawatir emas. Mutawatir maqbul, mardud deb gap bo'lmaydi, chunki mutawatirning hammasi maqbul. Va qad yaqa'u fiha ma yufidu al-ilm an-nazariyya bil qara'in. Endi ba'zida mushu ahad hadislarda ma yufidu al-ilm an-nazariyya bil qara'in. Qarinlar bilan ilmin nazariyni ifodalaydigan ish bilan yuz berib qoladi. Asli bu ahad degan gumanni ifodalaydi. Zanni mufidun liz-zann. Zanni ifodalaydi. Ba'zida qarinalar bilan u yerdan yig'ilib kuchlanib yana mutawatir ma'naviy ko'tarib qolgan ish bor. Alal muxtar an tanlangan rivoyatga asosan. Thumma al-gharabatu andikin g'ariblik. Biz g'arib dedik, to'rtinchisi g'ariblik. G'arib deganimiz bu g'ariblik ikki xil bo'ladi. İmma an takuna fi asl sanad ya sanatning aslida bo'ladi. Sanatning aslida bo'ladi degan gap ya sahobada va sahoba bilan tabi'in bo'ladi. Avla yoki sanat asli bo'lmaydi. Sahoba tabi'indan keyingi tabi'in ya shu unda pastliklar bo'ladi. Fal avvalu al fardul mutlaq. Birinchisi fard mutlaq deb ataladi. Ya'ni g'ariblik faqat bir ravi rivoyat qilgan ish faqatlam shu hadisniki sahoba tabi'in bilan bo'lsa fard mutlaq deb ataladi. Va thani ikkinchisi fardun nisbiy. İkincisi fardun nisbiy deb ataladi. Ya'ni qanday bo'lsa, endi faqat bir odam rivoyat qilgan ish ya shayx ya Buxoriy masalan, yolg'iz rivoyat qilgan bo'lsa, ya Buxoriyning shayxi, yana shu sahobagacha bo'lgan orliqdagi odamlar faqat bir odam rivoyat qilgan bo'lsa, bu fardun nisbiy deb ataladi. Va yaqillu itlaqul fardiyyati alayhi. Endi fardun nisbiyga fard degan atalg'ini ishlatishni nihoyat oz uchraydi. Buning chunki g'arib deganni ko'p ishlatadi. Fard nisbiyga g'aribni ko'p ishlatadi, fard mutlaqga fardni ko'p ishlatadi. Xo'sh, endi biz bu shuniki birdan sharhisini qilib o'taylik. Xo'sh, endi biz oldi bilan xabar deganni xabar ustida to'xtab o'taylik. Xo'sh, xabar degan qarindoshlar bu yerda İmam İbn Hajar Asqalani nima xabarni keltirdi, nima hadisni keltirmaydi degan kalomni bir savol qilish kerak. Bu fanniki olimlarning ko'z qarashida xabar degan hadisning muradiful lil hadis, mutaradif. Ma'nodash. Xabar hadis kelisi ma'nodash. Tushundingmi? Endi lekin mushuningda yana 3 xil ko'z qarash bor. İmam İbn Hajar Asqalani bu ikisi muradif degan ko'z qarashni ko'rib, kuchlik deb qarab xabarni keltirdi. İkisi ma'nodash, lekin ikkisining orasida al-umum va xusus mutlaq va kullu hadithin xabarun va laysa bil aks. Kullu hadithin xabarun laysa bil aks. Ya'ni va laysa kullu xabarin hadisan deb unga a'amni oldin so'zladi. Ya'ni xabar degan payg'ambar sollallohu alayhi vasallam xabar va boshqa tarixlarning xabar. Undan keyin om bo'lsin deb Imom Ibn Hajar Asqalani nimani keltirdi? Xabarni keltirdi, hadisni oladi ichiga deb. Endi bu yerda 3 xilga bo'ladi bular. Biri hadis degan payg'ambar alayhisolamdan kelgan so'zda hadis deyiladi. Xabar degan payg'ambar alayhisolamning g'ayridan kelgan so'zdagi xabar deyiladi. Ma'u bir ko'z qarash. Shu sababdan hadis bilan shug'ullangan odamga muhaddis deyiladi. Shu sababdan hadis bilan shug'ullangan odamga muhaddis, hadis shunas deyiladi.
tarix bilan va tarixga o'xshashgan boshqa bilim fanlar bilan shug'ullanadigan kishiga axbariy deyiladi. Axbariy. Endi asli ixbariy deyilsa nima bo'ladi? Ixbariy degan axbariy desa yaxshi bo'ladi. Xo'sh, endi yana bir ko'z qarash bo'lsa, bu ikki orasida umum, xusus, mutlaq bor. Bu ikki qarashida umum va xusus mutlaq bor. Ondan keyin har qanday hadis xabar, har qanday xabar hadis emas. Shu sababdan Imom Ibn Hajar bu yerda hammani o'z ichiga olsin, hadisni o'z ichiga olsin deb xabarni keltirdi. Demak, bizda ko'z qarash qancha xil ko'z qarash ham bo'ldi. Birinchisi xabar hadisning muradifisi. Yani ikisi mustavi, musavi, tasavi. Alaqatuhu ve tasavi. Yani kullu haberin hadis, kullu hadisin haber. İkincisi xabar degan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin kelgan narsalar, hadis degan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin kelgani. Üçüncü göz qarash, bu ikki orasida umum va xusus mutlaq bor. Deb keltirib, Imom Ibn Hajar birinchi küçük göz qarashqa bu muradif deganni keltirdi, ammo xabarni keltirganligi muradif bo'lganda nima uchun hadisni keltirmay xabarni keltirdi desa, al-xabar amroq deb amdab xabarni keltirdi. Shuni nima bilamiz. Xo'sh, endi musannifning qavli imma an yakuna lahu turuq dedi. Imma an yakuna lahu turuq. Ya bu şey imma deb boshlashi Ibn Hajar Asqaloniymi Ibn Mantiqning qoidasi bo'yicha bilib o'tadi. Al-ashya imma yakunu kaza, imma yakunu kaza. O'qidingizlar. Al-inad deb o'qidingizlar. Nima qadiya shartiyada, qadiya shartiya in bilan bo'ldi yoki av bilan bo'ldi deb bashada. Harfli inad bilan bo'ldi deb o'qidingizlar. Yana hammasi ilm mantiq qoidasi bo'yicha bo'lgan gap taqsimlamaydi. İmma en yekuna lahu turuq. Yani endi shu xabar bizga yetib kelish e'tibor bilan, asosiy taqsim nima bu yerda? Har qanday bir taqsimda nima bo'ladi? Asosiy taqsim shuni bilish kerak. Har qanday bir bobni sizlar taqsim qilmoqchi bo'lsanglar, bu yerda asosiy taqsim nima desanglar, imma deganliklar taqsimni bilamiz, ha? Asosiy taqsim bu yerda bi e'tibari usulihi ilayna. Xabar bizga yetib kelish e'tibori bilan yetib kelish jihatdan qanchaga bo'linadi? Yuqoridagi 4 qism bo'linadi. Xabar bizga yetib kelish jihatdan, tushunarmi? Xabar bizga Payg'ambar alayhisolamdan bizga yetib kelish jihatdan 4 qism bo'linadi. İmma an yakuna lahu turuq. Ya'ni ya uning bir muncha yo'llari bo'ladi. Turuq degandan bir muncha demasin, nurg'un yo'llar turuq. Men turuq degan asli nima? Turuq degan yerda tariqning ko'p shakli. Endi bu turuq degan jam'u kasra. Jam'u kasra. Agar buniki jam'u qillatlar jam'u bo'lsa bo'lsa af'ila vaznidan bo'ladi. At-tariqa. Lekin jam'u kasratda fu'ul vaznidan bo'ladi. Fu'ul, turuq. Ondan biz kesira demaymiz. Men tariqda nima murad? Isnad murad. Lekin turuq jam'u kasratdan kelganligi uchun bunga asanidu kesira. Ya'ni bu ya hadisniki, xabarniki bizga yetib kelish e'tibor bilan adadsiz jiq yo'llar bo'ladi, nurg'ulg'an yo'llar bo'ladi, isnadlar bo'ladi. Nurg'ulg'an isnadlar bo'ladi. Isnad deganimiz nima? Raviylar. Shu hadisniki raviylar intayin ko'p raviylarni bizga rivoyat qilib kelgan bo'ladi. Endi isnad deganning o'z ma'nosi hikoyatu tariqil matn yozib qo'ygan. Ma ma'nali isnad deb kelsa, hikoyatu tariqil matn. Matnniki yo'lini hikoya qilish, ya'ni matndagi yo'lni hikoya qilish degan gap. Shu matn qanday kelgan bizga? Kim orqali kelgan? Matnning raviylarini so'zlash. Isnad degan nima? Sanad degan nima? Raviyning o'zi. Isnad degan shu raviyni so'zlash. Falonidan rivoyat qilgan, falonidan rivoyat qilgan deb shuni so'zlashni deb ataladi. Isnad deymiz, tushunarmi? Ma huwa al-isnad deb kelsa, ya'ni hikoyatu tariqil matn desan u. Endi musannif bila adadin muayyan dedi. Bila adadin muayyan degani, ya'ni bila hasri adadin muayyan degan bo'ldi. Ya'ni muayyan bo'lgan bir sonniki muayyan bo'lgan bir son bilan cheklanmasdi. Ya'ni cheki yo'q. Cheksiz, sonsiz kishilar. Biz hisoblab bo'lolmaydigan darajada ko'p odamlarni kelgan degan bo'ldi. Balki normalda mundajıq odamlarniki, munda ko'p odamlarning ko'pligidan, munda ko'p odamlarning bir xabarni hammaniki birlik kelib olishi mumkin emas. Agar bu xabar yolg'on bo'lsa, agar bunda yolg'on bir gapga mundajıq odamlarning bir til biriktirib birlik kelib olishi
mümkün bo'lmaydigan darajada chaqiradigan gap. Tushundingmi? Mushuni obdan bilib olish kerak. Shunday aşuca adamın maksatli adam emas, maqsadsiz holda. U buni o'qimaydi, bu buni o'qimaydi, bir-birini o'qimagan holda shu gapni hammasi bir gapni deyishi. Unda olgandan keyin ahvol bunday ekan, bu yerda mutawatirga sanoqni belgilashlikka hech qanday ma'nosi foydasi yo'q. 40, 50, 100, 200 dan bo'lsa mutawatir deganlar bor masalan, 40 dan deb. Buningki bir ma'nosi yo'q. Mutawatir deganning sharti 4 tane shart bor deb beraman. Shu shartning ichidagi 4 shart topilsa mutawatir, 4 shart topilsa mutawatir emas. Uning ichida son, ya'ni ancha mancha degan son bir xoslangan son yo'q. Anda olganda biz mutawatirlikning shartlarini so'zlab o'taylik. Mutawatir bo'lishlikning 4 tane sharti bor. Aslida biz mutawatir so'zlasak bo'ladi. Ilm mustalah hadisdagi bizniki mavduimiz mutawatir emas, balki ahad. Lekin nima uchun mutawatir so'zlaymiz desa, biz ahadni tushunish uchun mutawatirni tushungandan keyin ahadni tushunamiz. Oqni bilish uchun qorni bilish kerak. Shundan keyin narsalar qarshilari bilan bilinadi. Narsalar innama bididdihi tu'lamul ashya'u deydi. Yani bizim qarşı-qarşılar narsalar bilinadi deydi. 4 sharti mutawatirniki biri adadun kathirun ahalatil adatu tawatu'ahum alal kadhibi aw tawafuqahum. Yani shunchalik bu rivoyatni xodimni intayin nurg'un bo'lish. Soni intayin nurg'un bo'lish. Shu darajada nurg'un bo'lishki, normalda mundajaq odamlarning yolg'onga berilib kelaverishi mumkin emas. Mana birinchi sharti. İkinci şartı ravav zalike an mislihim min el-ibtida ila el-intiha. Yani muşu hadisine aşun nurgun yani cem'un en cem'in. Ravahu cem'un en cem'in. Cem'un en cem'in min el-ibtida ila el-intiha. Bir top kişiler. Ta Resulullah'ın rivayet kılan sahabelerden tartıp takip edeceği aşu İmam Bukhari'ye, İmam Müslim'e aşunda kadar rivayet kılan buluş. Yani nimada azlab ketmaslik. Sanatda odamlar az bir ishga qolmaslik kerak. Üçüncüsü ve kana mustanadu intihaimul his. Yani ularniki mustanadu intihasi his bo'lish kerak. Yani aş sahabiga aytgan mustanadu intiha degan sahabe. Qavlus sahabe yani Rasulullahga aytgan so'z. Rasulullah'niki ana ra'aytu Rasulullah yaqulu kaza. Rasulullahning رأيت رسول الله يفعل كذا رأيت سمعت رسول الله يقول كذا مثلا يا قال رسول الله ya فعل رسول الله deb yani ya şu sahabi ko'z bilan ko'rgan bo'lish ya quloq bilan anglagan bo'lish kerak. O hadisdagi ya ko'z bilan ayna bo'g'ashni ko'z bilan ko'rgan bo'lishi ya quloq bilan anglagan bo'lish kerak. Mutawatir bo'lish uchun men Rasulullohning qalbini ko'rdim, ya Rasululloh deganini angladim. Sahabi shunday deyish kerak. An deb kelsa bo'lmaydi. An kelsa mutawatir bo'lmaydi. Dördüncü şartı ve ay yeshaba haberahum ifadatul ilmi li sami'ihi. Yani ularning ashu xabarga bunda bir top jamoatlarning yolg'onga bir-iki kilo verishi, til biriktirib verishi mumkin bo'lmaydigan darajada ko'p kishilarniki ashu xabarniki mushuni anglagan odamga ilmni bildirishi. Bunda ilmi daruriyni ifodalab berishi. Ilmi daruriyni ifodalab berishi. Yani bunu qilib qutlanmaydigan. Xuddi namozning 5 vaqt namozining sonlari o'xshash. 5 vaqt namoz. 5 vaqt namoz desa buni bilmaydigan musulmonlar hatto kofirni bilishi mumkin. O'ynda darajada ilmi daruriyni ifodalash kerak deydi. Endi ba'zilar ma'u 4-sini 5-chi shart qilgan natija qilgan. Bu 4 bilib 4 shart qilib bilan nurg'un adadun kathir deb birinchi shart qildi. Birinchi sharti adad kathir, ikkinchi sharti yolg'onga muvofiq emaslik. Uchinchi qadamdan yolg'onga birlik kelishni nima qilishi? Ahalatil adatu tawatu'ahum ala al-kadhib. Bu ikkinchi sharti. Üçüncü şartı ravav zalike an mislihim cem'un an cem'in min el-ibtida ila el-intiha. Uçaklar dördüncü şartı kevnu mustanadu intihaim el-his. Bu dördüncü şart. Bu şunda ama endi 5-chi buniki muşu 4 şart hazır bulup ma natija chiqishi. 5-si yani muşu 4 şart hazır bo'lgandan keyin anglagan odamga nima ifodalashi, ilmi daruriyni ifodalashi deb deganlarmi ham bor. Xo'sh, mana mushu shartlar jam bo'lganda nima jam bo'lgan hadis nima deb ataladi? Mutawatir deb ataladi.
Muş şartlar cem bo'lganda bunga ilmi daruriyni her bir Müslüman bilmesi olmaydigan bilim asıl bo'ladi. Bu mutawatir deb atiladi. Hatta usul fiqh qoidasida bu mutavatir haqida ne to'xtalamiz? Usul fiqh to'xtalamiz. Chunki Qur'oni Karimdagi xoslarni mutawatir hadislar omlarni xoslay oladi va xoslarni amaldan qoldira oladi va xosni ustiga Qur'oni Karimda bo'lgan xosni ustiga ziyoda qila oladi. Anladın? Şunama mutawatir Qur'ondagi asl xosni Qur'oni Karimda bo'lgan xos oyatning ustiga biraz ziyoda qilish nima la yajuz. Jaiz bo'lmaydi, lekin mutawatir bo'lsa yajuz. Buyurun alama. Xo'sh, endi bizga mutawatir tushunib o'tgan bo'ldik. Aw ma'a hasri musannifniki qavli aw ma'a hasrin bima fawqa al-ithnayn yoki 2 dan yuqori odam bilan cheklangan bo'ladi dedik. Ya'ni 3 odamni 3 dan yuqori, 3, 4, 5, 6 degandek. Ya'ni bu qanday hadis sanglar? Ya'ni mutawatirning shartlari hozir bo'lmagan. Qanday hadis desang, qanday xabar desang bu mutawatirning shartlari hozir bo'lmagan xabar. Lekin 3-4 adam, eng töveni 3'ten tartib qancha ko'rgazsa mayli, adamlar rivoyat qilgan adamlar. Buni mening misoli, mashhurning misoli. Yoki aw bihima, yoki 2 adam bilan cheklangan. Rivoyat qilgan 2 adam. Faqat 2 adam bor. Buni mening misoli, Azizning misoli, yoki 1 adam bilan cheklangan soni. Ravi faqat 1 adam. Bu g'aribning misoli. Xo'sh, endi sizga mishada bir askartigan bir askartish bor, qoida. Kalan tuğanı ilmi hadiste sizin en mühim lazım olan kaide. Mustalah hadiste. Bu kaide olsa el adadul akal yakdi alel ekser. Şunu ama el adadul akal yakdi alel ekser. Kuş kaide var. El adadul akal yakdi alel ekser. Yani biz hazır mutavatir, meşhur, aziz, gariplerini sözlep öttük. Garip diyen bir adam rivayet kılgan, aziz diyen 2 adam rivayet kılgan, meşhur degan 3'ten yuqori adam, 3'ten yuqori adam rivoyat qilgan, mutawatir deganning soni yo'q dedik ma. Endi bir hadis bor. 5 ta 3 adam rivoyat qilgan. Sahabedan 3 sahabe, tabiindan 3 sahabe, 3 tabi'i rivoyat qilib, tabi'i tabi'in kelganda büyük güç qilgan bo'lsa. Uni aslında yeni qo'yib ketdi, lekin tabi'i tabi'in o'ttirib kelganda büyük güç qilgan bo'lsa, bu yerda al-e'tibor nereden e'tibor qilamiz? Kuchli tarafini ojiz tarafini ojiz tarafini qilamiz. Ya'ni el-adadul akal yakdi alel ekser. Az sallık köp sallıkını ilgileydi. Asıl kaidede köp sallık az sallıkını ilgileydi. Normalde mantık kaidesindeki hadis kaidesine oluşmaydı. Az sallık köp sallıkını yapıtıdı. Demiş bu xuddi nima o'xshaydi? Ayol qarasizlar. Qanday gap bo'ldi sana? Bu xuddi bir arg'amchiga o'xshaydi, arg'amchi. Habilga o'xshaydi tanobqa. Tanobniki masalan bir 10 qat yipti ishilgan tanobdan shunda qilma deb shunda nima mazmun, otir mazmun o'tirdim bir yer faqat bir qat qolgan. O'tirdim bir qat qolgan bo'lsa bu arg'amchi kuchli bo'lamdi. Shunda ta'sir etadi. Bu kuchlar bu moddiy kuchli bo'lganda ishimiz yo'q. Otir mazmun to'g'rida ishimiz yo'q. Faqat o'tirib bir qat qolgan tarafi asha kuchli bardosh qilaman tushib ketadi. Xuddi shunga o'xshaydi bu misol. Tushunamizmi? Xo'sh, endi musannif deydi ki fel evvelu el mutawatirul mufidu lil ilmil yaqini. Birincisi yani ilmil yakinni ifadelaydigan mutawatirdir. Biz ilmil yakin degan ifadelaydigan gapdan nima chiqib ketadi? Ilmin nazariy chiqib ketadi. Ilmin nazariy ifodalamaydi. Yani mutawatirning ilmin nazariy chiqmaydi, ilmil yakin chiqadi. Ilmil yakin degani ilmi daruriy. Endi ilmi daruriy degani xo'sh bi shurutihi deydi mesela. Bi shurutihi degani yani qolsa yuqori ilgari so'zlaydigan 4 ta shartlar. O 4 ta shartlar bo'lgan ilmi yakinini ifodalaydigan mutawatir birincisi. Deydi biz endi ilmi daruriy bilan ilmi nazariyniki 30 farqni so'zlab o'taylik. Ilmi nazariy degan avvalan yaqinni so'zlaydi. Yaqin dedi mi ya musannif? Yaqin degan al-i'tiqadul jazimul mutabiqu lil vaqi'. Yaqin degan nima desanglar? Qalbimizda jazm qilingan e'tiqod, qalbimizda chuqur bo'yda deb e'tiqod qilish va bu e'tiqod qilishimiz amaliyotga mutobiq, uyg'un bo'lish. Amaliyotda shundoq bo'lish, qalbimizda shundoq e'tiqod qilish. Masalan, biz Alloh taolo bir deb e'tiqod qilamiz qalbimizda. Bu e'tiqod jazm. Amaliyotda Alloh taolo birdir. Shundami? Lekin nima uchun butparastlar ham o'ziniki budini Alloh deb e'tiqod qiladi. Uniki e'tiqod jazm, to'g'ri. Lekin g'ayri mutabiq lil vaqi'. Amaliyotda uning buti iloh emas, u degan tosh.
Müminlik uyg'un emas lekin qalbida jazmiyati bor. Ya'ni u cho'qim ilohlar o'zi jazmiyat qiladi. Ani e'tiqodi yaqinisi bor, jazmisi bor lekin nima yo'q. Amaliyotga mutobiqsi yo'q. Shuning uchun biz yaqin demaymiz. Bu ham yaqinni bilib olma. Xo'sh, endi nazariya deganimiz-chi, nazariya deganimiz delil tutishga muhtoj. Daruriyga nima buni bir dalil isbot etmaydi. Nazariy dalil bo'lgan ilmga biz o'shani qabul qilishga muhtoj qistilimiz. Nahnu muttaru ila qabulihi. Bilgi bilan qasam qancha? 2 daruriy. Ammo lekin bilgi bilan qasam 2 deganga men xabar emas, aql masalasi, aqliy ma'lum. Men xabar masalasiki masalami? Nima xuddi masalan Amerika degan bir yerni bilasizlar, bormi? Bilasizlar. Amerikada bir yerga bilasizlar. Iroqda bir yerni olganman bilasizlar. Sizlar borganmi Iroqqa? Bormagan. Lekin siz necha damdan anglab bo'ldinglar, Iroqda borganlar. O'sha nima? Ilm daruriy bilan sabit bo'lgan xabar. Xabar yaqiniy. Endi bu ilm nazariy degani bunga o'xshamaydi. Ilm nazariy degan bunga bir dalil keltirdi, dalil. Dalil bilan tutqanchadan keyin ham belgili bo'lgan. Masalan, bugun Falastinda falaniya bunda bir ish olibdi desam, Falastinda bunda bir ish olibdi desam, buni ishonchlik ish bo'lishini bilish uchun chuqur, ya'ni ishonchlik axborotlarni bir qancha yerni qilishga muhtoj bo'laman. Ma'u nima istidlali bo'ladi. Ilm nazariy. Lekin Falastin degan ya Falastinni Isroil hozir besib oldi desam, bu ilm nima? Badahiy. Bunga nima ketmaydi? Hech qanday bir dalil isbot ketmaydi hozir. Masalan, Xitoy Uyg'urlarni qattiq bostyapti desam, bunga o'z dalil isbot ketmaydi hozir. U badahiyga aylandi. Ba'zida nazariyalar takrorlangandan keyin badahiyga aylanadi. Bunda shim bor. Lekin ba'zida nisbatan yine nazariy holatda qoladi. Ular o'qimaydiganlar, bilmaydiganlarga nisbatan yine nazariy holatda. U ham dalillarni, sifatlarni ko'rgandan keyin o'zida bo'ladi. Xo'sh, endi biz ya'ni mutawatir bunday ilm daruriyni ifodalaydi dedik. Xo'sh, endi vasani ikincisi bu ikincisi bo'lsa ahadning qismlarining birincisi hamda nima dedi? Malahu turuqun mahsulatun bi aksar min isnayn degan. Yani ikki raviydan ko'proq yo'llari bor degan bu ikincisi bo'lsa bu mashhur. Muhaddislar mashhur deb atadi nima ish qilsa intayin ro'shan bo'lganlik uchun wuduhihi. U intayin aniq ro'shan bo'lganlik uchun hammadan biladigan mashhur deb ism qildi. Endi ba'zi fuqaholardan ba'zan jamoatlar bu mashhurni mustafid deb ataganlar bor. Mustafid. Ya'ni bu cheshib ketganlik uchun butun jamoatning orasida cheshib tarlib ketganlik uchun mustafid deb. Mustafid degan ya'ni fadal ma'u yafidu faydanan. Faydan yani suv daryodan teshib ketdi. Dengiz tashqinlab teshib ketdi degan gap keldi fada degan gap. Mustafid degan gap ya'ni bu xabar mashhur bo'lganligidan tarlib ketgan. Xuddi suv o'stan yalab chiqib ketgandek atroflarga taqilib ketgan degan ma'no ifodalash uchun mustafid deganlar ham bor. Umuman to'g'ri. Uchinchisi yana faqat ikkidan rivoyat qilgan degani. Buni yo'li ikki yo'li bor deganimiz u bo'lsa aziz deb ataladi. Uchinchisi aziz. U bo'lsa buni faqat ikkidan rivoyat qilgan. Ikkidan ozidan bo'lsa bo'lmaydi. Bir yerdan uchib qolgan ham buni bo'lib qoladi. G'arib bo'lib qoladi. Nimishqa buni aziz deb ataldi desanglar, bu liqillati vujudi. Bu nayt az. Aziz degan qimmatlik, az ko'lidan degan gap. Nayt tasdiqlangan degan gap aziz degan. Qimmatlik degan gap. Ya'ni az buni nayt az tushganlik uchun. Yoki bu intayin yana bu qaviyatni chiqqan bo'lsa, kuchli bo'lganlik uchun bu aziz deb atalgan. Endi mesela aziz sana mesela İmam Buxoriy, İmam Müslim rivoyat qilgan Anas roziyallohu anhu rivoyat qilgan hadis mesela Rasululloh sallallohu alayhi vasallam deganki, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi va waladihi. Mana bu hadis, bu hadisni Anas roziyallohu anhudan Qatada va Abdul Aziz ibn Suhayb degan ikki dona tabi'i rivoyat qilgan. Tushundingmi? Unda bo'lgandan keyin bu hadisimiz aziz deymiz. Valaysa endi lekin sahih hadis bo'lishini shart emas. Ba'zilar nima degan ekan? Abu Mu'tazilah bo'lgan Abu Ali Jubbai hadis sahih bo'lish uchun eng ozda ikkidan rivoyat qilgan bo'lish kerak. Aziz bo'lish kerak degan ekan.
Ana şu. Hatta bir adam rivayet kılan bolsa sahih buluyordu. Garip edilse mi sahih bulduğunu var. Şart emas. Dördüncüsü garip. Rabi al garip. Dördüncüsü garip. Endi garip deganimiz fakat bir şahs yani qaysi o'rinda bo'lsin. Tushundingmi? Garip degan yani ma yanfaridu bi riwayatihi shakhsun wahid fi ayyi mawdi'in waqa'a tafarrud bihi min as-sanad. Yani sanadning qaysi tarafidan bo'lsin. Qaysi tarafidan bo'lsin. Bir adam rivayet qilgan hadis nima ataladi? Garib deb ataladi. Bu garib mutlaq, garib nisbiy deb chiqib bo'ladi. Xo'sh, bu yerda inchkin masala qardoshlar. Biz bilan yani biz Hanafi mazhabi bilan boshqa mazhablar ichida ixtilof bo'layotgan bir masala bor. Inchkin masala. Bizda garibni qanday tushuntiramiz? Biz garibni yani sahabini biz mushu garib, aziz, mashhur deganlarda sahabini qadag'anmaymiz. Faqatlam sahabining keyingi tabi'in boshqa qadag'anamiz. Nima ish qadag'anamiz? Chunki as-sahabatu kulluhum udul. Sahabalarning hammasi adil. Sahabalarning hammasi adil bo'lgandan keyin biz ma'isabdan sahabalarni qadag'anmaymiz. Sahabi bir ulamdi, ikki ulamdi, uch ulamdi bizga ziyon zahmat yetkazmaydi. Lekin sahabining keyingi tabi'i birdan olib qolsa garib. Agar tabiinning kelgani birdan olib qolsa, bu nima? Bizi garib, mutlaq bir garib nisbiy bo'ladi. Tushundingmi? Lekin boshqalar nima demaydi? Boshqalar deydiki, İmam İbn Hajarniki tarifi ikki xil ehtimolga keltirdi-da. Birinchi tarifidagi ya'ni ash sanadning qaysi deb chiqib bir odam rivoyat qilgan bo'lsa, bu garib deydi degan gapdan sahabini o'lchiga oladigan degan gap chiqadi. Ammo kimki tushunadigan gaplarga qarasanglar, davomli misolda garibning misolida sahoba bilan tabiinni, bir dona sahoba bilan bir dona tabiinni balo qilib qoldi. Shuni nima chiqib turdi? Ha, bu yerda hisob qada qilindigini nima ekan? Tabi'i ekan. Chunki sahobalar hammasi udul. Sahobalarning udulligida hammadan bir ittifoq. Tushundingmi? Ma'noni tushunadigan bek oz. Xo'sh, endi buni bilib bo'lgandan keyin mush va kulluha deydim musannif. Buning hammasi ya'ni mush yuqorida zikr qilgan qismning hammasi birinchi qismidan boshqa, ya'ni mutawatirdan boshqa hammasi 3 demek endi. Her biriga xabar vahid deyiladi. Tushundingmi? Hammasiga ahadun dedim, ahad va kulluha ahad degani mutawatirdan boshqa hammasi ahaddir degani, ya'ni unga xabar vahid deyiladi. Xabar vahid degan lug'at ma'nosi bir odam rivoyat qiladi degan gap. Ammo istilohda bir odam rivoyat qilgan degan bo'lmaydi. Istilohda ya'ni mutawatirning shaklida jam bo'lmagan desa hammasi ahad. 2 odam rivoyat qilsin, qo'y 3 odam rivoyat qilsin, qo'y 4-5 odam rivoyat qilsin, mutawatirning shaklida hozir bo'lmadimi hammasi ahad. Tushundingmi? Ahad degan gap faqat bir odam rivoyat qilgan ma'noda Allohning chiqaryapti. Bu degan lug'at ma'nosi. Xo'sh, endi va fiha ya'ni musannif bizga deydi va fiha degani zamir fil ahad qaytdi. Demak, zamir mutawatir qilmaydi. Va fiha ya'ni ahadning ichida maqbul edishlar bor. Maqbul degan nima desanglar? Ya'ni amal qilish vojib bo'lgan. Va ma yajibul amalu bihi. Ma huwa al-maqbul? Yajibul amalu bihi. Ya'ni shartni birini ziyodat qo'yamiz, qaytimi bo'lsa bi sharti adami an-nasx. Ya'ni mansux bo'lib ketmagan shart bilan. Ya'ni maqbul degan qanday deysiz? Ya'ni amal qilish vojib bo'lgan, amaldan qoldirilmagan. Amaldan qoldirilmagan ba'zi islar o'zi sahih. Maqbul lekin amaldan qolgan, mansux islar masalan. Yani hükmü amelden kaldırılmagan, amel kılış vacip bu hadisine ben makbul da batılıdı. Merdut diyen çok desaklı, merdut diyen kanday desaklı. Yani bunun da amel kılış vacip olmaydıgan. Belki muhbir bihinin şu hadisini haber bergücünün rastçılıkını ve güç tapmagan. Yani lem yercah sidkul muhbir bihi. Kanday desaklı, merdut diyen الذي لم يرجح صدق المخبر به. Yani şu hadisdeki haber kılgıcındaki rastçılığı güçlenmegen hadisinde batıldı, merdut deb atıldı. Andağandı ki bununla amel kılış vacip olmaydı. Nemişqa bunda bu desanglar litevakkufil istidlali biha alel bahsi an ahval ruvatiha dunal evveli. Yani çünkü şu ahad hadislerinin ravilerinin ahvallarının bahs kılışqa nima? Muş ahad hadisler bilen delil tutuş, şu ahad hadislerinin ravilerinin ahvallarını tekşürüşke karşılık bulup kaldık üçün. Anladın? Çünkü eğer ahad hadislerdeki ravilerini tekşürüp aş ravileri
Yani hammasi udul, bu mazbut bo'lsa, bu dabit bo'lsa, shu chaqda dalil tutamiz. Agar bu shartlar topilmasa, adil, dabit degan shartlar topilmaganda, uni dalil tutolmaymiz. Dunal avval birinchisi emas, ya'ni mutawatir emas. Chunki mutawatirning hammasi maqbul. Nemishqa mutawatir o'zini xabar ustiga rostchilik bilan nima qiladi? Kaskin ilmi daruriyni ifodalaydi. Ammo xabar ahad unday emas. Uningga chuqur bir nima qilish kerak? Tekshirish yapış kerak. Endi nima uchun unda bo'lgandan keyin nimishqa ahaddan bo'lgan maqbulga amal qilish vojib bo'ladi desanglar? Chunki ahadda ba'zida ya qabulning sifati tepiladi. Qabulning asl sifatlari tepiladi shu. Qabulning asl sifatlari. Qabulning asl sifatlari deganimiz bizga hadisni naql qilib berguniki rostchiligining sabit bo'lishi. Bu qanday sabit bo'ladi? Bizga hadisni rivoyat qiluvchi adil va dabit. Unda adil, dabit degan sifat tepilganligi uchun uni biz qabul qilgan gap. Qabulning asl sifati degan ma bu. Ya ba'zi hadisda qabulning asl sifati tepilmaydi. Bu bo'lsa ya'ni radning asl sifati tepilib qoladi, rad qilishning. Rad qilish asl sifati degan qolsa hadisni naql qiluvchining yolg'onchiligini sabitlab qilishi. Ya'ni u adil emas, dabit emas. Shunda bo'lgandan keyin mu'jiz sabablarni masalan u asl tutish qobiliyati yaxshi emas. Unga yolg'onchi, bunday hisobda qolib buni qabul qilmaymiz. Endi ba'zida qabulning ehtimoli bor, radning ehtimoli bor, bunday ishlab qoladi. Qabul qilishning ehtimoli bor, rad qilishning ehtimoli bor. Masalan, asl tutish qobiliyati yo'q, noma'lum. Rajulun miskib qolgan agar rajul, sanatga rajulun miskib qolgan. Bunda ahllab qolgan chaqda buni qanday qilamiz desa, bu yana nimaning qatori, mardudning qatoriga kirib qoladi. Birinchisi buningga ya'ni bizniki gumonimizga mushu hadisdagi naql qiluvchisining rostchil ekanligi gumonimiz g'olib bo'ladi. Ya'ni bizniki 50 da 50 bo'lmay, shakkil qolmay, nima 60% 70% bo'lib ketadi. Dalil bilan. Tushundingmi? An dalil, al-ihtimalun nashi an dalil. Al-ihtimalun nashi bi g'ayri dalil deb gap chiqadi nima usulda. Yani delil bilan bizniki nimamiz gumonimiz eşit 60%-70%ga bir chiqib qoladi. Hadisning rostligiga. Dalillar bilan. Fayuxadu uni amal qilinadi. Endi ikkinchisi bizniki dalil bilan bizniki gumonimizga mushuni xabar qilishning yolg'onchiligini qilib qoladi. Jazmiyatimiz eshib qoladi. Shunga buni tashlanadi, amal qilinmaydi. Uchinchisi agar shu ikki qismning biriga qo'shib o'tilgan bir qarina paydo bo'lsa, shu qarina qo'shib o'tildi. Ya'ni maqbulga qo'shilgan boshqa mushayris sal iztirob bo'lib turdi. Aning ehtimoli bor, mardudning ehtimoli bor, maqbulning ehtimoli bor. Agar ya'ni boshqa bir hadisdan shuni kuchlantirib maqbul tarafga yordam qilsa maqbulga tiqib o'tamiz. Agar boshqa hadislar mardud tarafga ishsa mardud tarafga tiqib o'tamiz. Ammo ikkinchisi bo'lmasa to'xtab turiladi. Amal qilinmaydi. Bu xuddi mardudga o'xshash bo'ladi. Ammo mardudga o'xshash bo'lishi buniki radning asl sifati sabit bo'lganligi uchun emas. Yolg'onchilik deganday. Unda sabit bo'lgan uchun emas, balki buni amal qilishni qabulni vojib qilgan sifat tepilmaganligi uchun deymiz. Shuningga bu intayin muhim gaplar. Endi vaqad yaqa'u fiha musannifning qavli. Vaqad yaqa'u fiha. Ba'zida mush ahadladimi? Ya'ni mashhur, aziz, g'arib degan 3 qismga bo'lingan xabar ahadlarda ilmin nazarini qarinalar bilan muxtar rivoyatga asoslangan ilmin nazarini ifodalaydigan ishim bor. Asli bu ilmi men degazib aytaydan zann ifodalaydi dedik, zann. Ya'ni bizniki 60% gumonimizni ifodalaydi, shuni hukm qilamiz dedikmi? Ba'zida mushahidlar yig'ilib bir muncha hadis mutawatir ma'naviy shaklda qoladi. Mutawatir lafziy emas, mutawatir ma'naviy shaklda qolgan ish bor. Va biz kitoblarda chiqayotgan masalalar. Masalan, karomatning babida nima dedi? Karomatniki Umar roziyallohu anhu karomati, ondan shu nimalarniki Maryam alayhisolamning karomatlaridan hamma karomatni so'zlab egilib hadis ahadlar bilan kelgan. Bir muncha hadis kelgandan keyin nima bo'lib qoldi? Hammasi bir jihatda mutawatir bo'lib qoldi, bir ma'noda. Bu ma'no bo'lsa karomatning haqiqiyligi haqida. Xuddi shuningdek bunday ishlar bo'ladi ba'zida. Xo'sh, endi undan keyin bu g'ariblik qarindoshlar summal g'arabatu imma an takuna fi asl sanad. Ba'zida sanadning aslida bo'lib qoldi g'ariblik. Endi hozir biz
g'ilibni eng oxirgi bo'lgan g'iliblik bildik ha. G'iliblik to'rtinchisi g'iliblik. Endi g'iliblik ba'zida san'atning aslida bo'lib qoladi. San'atning asli degan nima desanglar? Sahoba bir taraf, ya'ni sahobiga ulashgan taraf. Asli san'at deganimiz sahobiga ulashgan taraf degan qolsa, ya'ni tabi'i. Tushundingmi? Sahobiga ulashgan taraf qolsa tabi'i. Ba'zilar deydi sahobining o'zi deydi. Yani asli san'atda g'iliblik bo'ladi deganimiz, ya'ni sahobiga ulashgan taraf yani tabi'ida bo'ladi, yoki undaq bo'lmaydi. Ya'ni yoki san'atdagi asli san'at bo'lmay boshqa yerlarda bo'ladi. Yani sahoba tarafda bo'lmay boshqa tarafda bo'ladi g'iliblik. Masalan, qanday desanglar, masalan bir sahobi qanday birinchisi bir sahoba rivoyat qilgan, bir tabi'i rivoyat qilgan. Shundan keyin ko'payib ketgan odamlarga biz ishimiz yo'q. Bu g'ilib bo'laverdi, g'ilib mutlaq. Ikkinchisi bo'lsa desanglar, uni rivoyat qilganda bir qancha sahoba rivoyat qilgan. Bir qancha sahoba rivoyat qilgan, undan keyin bir qancha tabi'i rivoyat qilgan. Nima kelganda cho, tabi'i tabi'lar kelganda bir yerdan tushib qolgan. Buni g'ilib nisbiy deb ataymiz. Birinchisi fard mutlaq, fard mutlaq. Masalan, hadislarning misoli Payg'ambar alayhisalom naha Rasululloh sollallohu alayhi vasallam an bay'il vala'i va an hibati. Payg'ambar alayhisalom ozodgarlikni setishdan, bunda qulni ozod qilish huquqini setishdan va uni boshqalarga mud bilib o'tishdan Payg'ambar alayhisalom to'sgan. Mushahid bilan tafarrada bi mushahid bilan Abdullah ibn Dinar, Abdullah ibn Umar radhiyallohu anhu yozgan. Abdullah ibn Dinar, Abdullah ibn Umar yavuz. Öyle bakılan yerde Abdullah ibn Umar yavuz olan diyen bolsa, İmam İbn Hacer müşahede, teferrede bir İbn Umar diyen bolsa biz kana şungen bulattı o. G'ilib diyen ki g'ilib mutlaq deganimiz, fard mutlaq deganimiz fakat lam sahabi yavuz olsa da düşünecek bolsa. Ama anda demey Abdullah teferrede bir Abdullah ibn Dinar, an İbn Umar diyen ki ha asli sahabada bir tane sahabe olsa bu kullu udulken biz nereden tadis alaydıkemiz? Tabi'in de sadaydıkemiz. Yani tabi'i bir sahabi bir tabi'in rivoyat bolsa buni bo'lgan g'ilib bo'ldi ekan. Yani bir tabi'i bir sahabi rivoyat bolsa g'ilib mutlaq bo'ldi ekan deydi. Endi buni fard mutlaq deb qo'yamiz. Xo'sh. İkincisi fardun nisbiy. İkincisi fardun nisbiy deymiz. Fardun nisbiy degan nima ish buni nisbiy deb atadi desanglar? Çünkü bu yerdeki bu fard, bu g'iliblik ma'lum muayyan bir shaxsga nisbatan bo'lgan. Muayyan bir shaxsga. Mushu ravin ichida muayyan bir shaxs kuchlik bir hadisni mushuning sababidan bu zaifga, g'alibga aylanib qolganlik uchun shuni qaraydi-da. Masalan, muayyan bir odam bor qaratiladigan. Hadis gerçi o'zida mashhur bo'lsa-mu, masalan, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam el-kafiru ya'kulu fi sab'ati am'a vel mu'minu ya'kulu fi ma'yin wahid. Kafir 7 yeydi, mümin 1 yeydi degan hadis. Mesela bu hadisni sahihinde Ebu Hureyre radhiyallohu anh rivoyat qilingan, Ebu Hureyre radhiyallohu anh rivoyat qilgan, Abdullah ibn Umar radhiyallohu anh rivoyat qilgan, Jabir ibn Abdullah radhiyallohu anh rivoyat qilgan, 3 sahabe rivoyat qilgan. Tamam? Payg'ambar alayhisalom. Ammo İmam Muslim bu hadisni faqat g'arib bir sanatda rivoyat qilgan. Ebu Kurayb Ebu Usama rivoyat qilgan, Ebu Usama Burayd ibn Abdullah rivoyat qilgan. U o'zining buvisidan rivoyat qilgan, uning buvisi Abi Musadan rivoyat qilgan. Tushundingmi? Abi Musa yolg'iz, uning buvisi Abi Musa sahoba yolg'iz, undan keyin tabi'i Burayd ibn Abdullahning jaddisi yolg'iz, Burayd ibn Abdullah yolg'iz, Abi Usama yolg'iz, Abi Kurayb hammasi g'ayb, hammasi yolg'iz. Tushundingmi? Lekin sahobadan bir qancha sahoba rivoyat qilgan, sahoba kelganda. Mushahidisini batadi nima fardun nisbiy deb ataladi bu bo'lsa. Fardun nisbiy. Chunki bu yerdagi g'iliblik sahobaning yolg'iz bo'lganligi uchun emas. Yoki tabi'inning yolg'iz bo'lganligi uchun, balki tabi'in aslidagilarning yolg'iz bo'lganligi uchun. Tushundingmi? Chunki buni bir qancha ko'p sahoba rivoyat qilgan edi. Endi va yaqillu itlaqul fardi alayhi. Endi bu fardun nisbiyga fard degan so'zni mutlaq keltirish oz tushaydi, oz. Nima deb keladi o? Yani g'ilib deb keladi. Chunki g'ilib bilan fard ikisi kalima mutaradifa. İkisi ma'noda so'z. Lug'atda va istilohda o'xshash. Biroq ahli hadis, ya'ni mustalah hadis shunoslari bu ikkisining orasida qanday farqlanadigan desanglar, ko'p ishlatib, oz ishlatib. Ko'p ishlatib, kasratul iste'mol, qillatul iste'mol.
Ya'ni bular fard degan mutlaq, fard degan so'zni nimaga fard mutlaqga ishlatgan. Fard deb kelsa nima deb tushunadiganmiz? Bu hada hadisning fardun desa, fard mutlaqga deb tushunamiz. Agar g'arib deb kelsa, ko'pincha ular nima ishlatadi? Fard nisbiy ishlatadi. Ama hada hadisun g'aribun desa, g'arib degan yerdan nima tushunamiz? Ha, ma fardun nisbiy ekan deymiz, tushunamiz. Endi mana bu ishki ise buni tushunib bo'lgandan keyin ammo ba'zida tafarrada bihi fulan an fulan yoki ag'raba bihi fulan an fulan deb kelib qolsa, unda fard mutlaq deb ism bilan kelmay, fard g'arib deb ism bilan kelmay, nima bilan kelib qolsa, ya'ni fi'l bilan tafarrada bihi ag'raba bihi deb kelsa, bu chog'da ikkinchisi yo'qligini shu qaraymiz. Ya balkim fard mutlaq bo'lishi mumkin, ya balkim fard nisbiy bo'lishi mumkin. O chog'da shuniki nimasiga qarash ketadi. Endi demak bizning bugungi darsimiz bu yerda oxirlashdi. Va oxiru davana alhamdulillahi robbil alamin.